안녕하세요, 여러분. 슬로우네 꼬만지다. 무슨 사람들은 긴급 모임에 이렇게 안에 듣고 쓰기, 듣고 말하기. 때문에 듣기단 벌써 잘 듣고 질문이 다 봐세요. 약사 베스트 사월가 조합이라는 것이 아니 아무도 말이 안 베를간 뭐 다시 오르면서 넘어올라 또 주저라 해서 한 베를간. 때문에 사월라 두 사람은 언제 만나요? 이따 어담 이따 소바틀러셔가 샥스 펠슨 가점 줄어셔야 되겠. 바두 사람은 몇 시에 만나요? 수업 내지도 줄어셔야 되겠. 무슨 사월러가 좋아 베리야 사이 뭔데? 말하기. 친구하고 이야기해 보세요. 보통들은 무슨 소프트라시 코스에 뭐라데? 야니 카나카 마로란다. 무슨 게 베리가 무슨 좀 등산 가다 토요일 10시 지하철 욕아 얘네 뭐라 칸데? 막사 코일가 토게 치크시 막사. 줄어셔. 샴바 군은 수업 온다. ertalabga va qayerda metro bekati yonida oldida metro bekati oldida ikkita inson shu gaplarni gap shaklida mana shu ma'noni beradigan gaplar orqali dialog qilingan ya'ni bu yerda dialoglar o'shanaqa berilgan yongushi uri qachi tingsan qalqayo de chuvayo onje mannaqayo yongushi biz birga balki birga tog'ga borarmiz boramizmi ha yaxshi qachon boramiz qachondir boraylik qachon uchrashamiz shanba kuni soat 10 qanday ma'qulmi ha yaxshi qayerda uchrashamiz qayerdadir uchrashaylik metro bekati yonida uchrashaylik ma'nosini berdi hamma grammatikamiz ikkita grammatikamiz ham ishlatilgan bu yo'lda endi xuddi mana shunaqa tarzda bizlarga berilgan mana hada kechki ovqatni qilish ertaga soat 6da firma atrofida mana shuni sizlar dialog qilib tuzib kelasizlar va keyingisi sochome kada do'konga boraylik borish neil ohu ertaga tushlikdan keyin akyo ab maktab oldida ya'ni bu ikkita o'quvchini dialogi bo'ladi ekan demak mana shu ikkita dialogni albatta mana shunaqa shaklda to'liq dialog shaklida yozib kelamiz ikkita mashqni va uchinchisiga ham o'zimiz bitta qanaqadir dialog qo'shsak bo'ladi ya'ni nimadir maqsad qo'yamiz uni uchrashiladigan joy va qanday qilinadi va qayerda uchrashiladi uchrashish vaqti va joyi o'shanaqalarni mana shunaqa dialog shaklida yozamiz va ikkosigi endi o'qib bajarishlar qirol ilku chimuni tapasiyo matnni o'qib savollarga javob berishimiz kerak ekan ya'ni matnni chiroyli o'qib olamiz va tarjimalarini tushunib agar ichidan tushunmagan joylarim bo'lsa avvalambor buni ichidan tushunarsiz joy chiqmaydi chunki faqatgina ilkida bizlar uchun ya'ni dialoglarda bunaqa matnlarda oldin o'tilgan so'zlardan foydalanib tuziladi hammasi o'qib tushunib olgandan keyin ikkita savol bor javob yozamiz bu ovqat taomni nomi nima ekan hanguk saramdiran veyimshigil choamnika koreyslar nima uchun bu ovqatni yoqtiradi ekan ikkalasini javobi ham bu yerda bor va biz sigi bo'limiga o'tamiz ya'ni qanaqa sigi sigi juda chiroyli sigi yozamiz ya'ni qanaqa bajaramiz ekan siz nima qilasiz bo'sh joylarga xuddi mana shu savollarga javob bo'ladigan so'zlarni yozib to'ldirib chiqasiz ya'ni umshigi irimi moshimdika nimani zadaniyani ya'ni nosibni to'liq nima ma'noda ekanligini tushuntirmoqman yorobun koyangi imshikil soge bo'lsayo ya'ni biz vatanimizdagi o'zimizni vatanimizdagi qaysidir mashhur yoki qaysidir o'zimiz yoqtirgan taomni ularga tanishtirib beramiz ya'ni bu joyda o'sha taomni nomi nima ekan o'shani yozishimiz kerak bo'lsin cheryoli nosimnikka qanaqa mahsulotlar sonlanadi materiallar ottok yamandimnika qanday tayyorlaniladi mshigi manna ottoksimnika ovqatni ta'mi qanday bo'ladi achchiq suyuq yoki nordon yoki sho'r yoki tamsiz yoki tamli shirin o'shanaqa ma'nolar qilasiz onje manni muqsimnika qachondir qaysidir mavsumda yoki qaysidir vaqtda ko'p yeyiladi ekan har bir taomni o'zini yeyiladigan ko'p vaqti bo'ladi lekin bizani o'zbekistonda o'ylayman o'zim ham juda yaxshi ko'raman osh eng milliy taomimiz va u hech qachon mavsum tanlamasa kerak saramdire ve imshigu joahamlikka
odamlar nima uchun bu taomni yoqtirishadi ekan? Ya'ni siz ta'riflayotgan taomni nima uchun o'zbeklar, ya'ni sizning vataningizdagi insonlar, sizning vatandoshingiz nima uchun yoqtirishadi ekan? O'shalar haqida bu yerga birinchi zametka qilib, kerakli so'zlarni to'ldirib chiqamiz. Savollarga javob bo'lgan so'zlarni shunchaki yozib chiqamiz. Gap shaklida keltirilmagan holatda. Va mana bizga siz yozish uchun shunaqa joy. Kitobi borlar shunaqa joyda yozadi. Kitobi yo'qlar daftarga yozadi. Ya'ni bu yerga aytilgan qo'yamim jigil so'g'a xanim qirin so'b bo'lsa, ya'ni o'sha yuqoridagi qilingan zametkalarga asoslanib vatanimizdagi o'sha eng mashhur bo'lgan yoki biz yoqtirgan taomni tanishtirib, ta'riflab berishimiz kerak. Chiroyli qilib. Va bizda bu yerga kerak bo'ladigan albatta ofimi piyoqlar beriladi. Bular ya'ni foydalaniladigan iboralar va so'zlar ekan. Bularning har nimasini tarjimasini bilamiz. Oldingi bo'limlarda, oldingi etaplarda, oldingi darslarda hammasini o'rganganmiz. Qayerdadir o'tilmagan yoki notanish so'zlar bo'lsa, misol uchun tvichikogi, bular hammasi taom nomi. Ya'ni tvichikogi bu cho'chqa go'shti, tvinchang bu shunaqa tvinchang chikki sho'rva nomi. Bular ovqat nomlari chiqishi mumkin va qolgan so'zlarni tarjimasini bilamiz. Bilmaydigan so'zlarimiz bo'lsa, albatta shtrixlar belgilab qo'ysak, dars davomida so'rasangiz, tushuntirib beramiz. Va biz mana desertga yetib keldik. Har doimgidek alohida e'tibor bering sizlar deb ta'kidlayman. Negaki, muhva, har doim aytaman, muhva juda muhim. Juda muhim. O'zim juda qiziqaman. Shuncha vaqt koreyslarda mana shunday o'rgangandan keyin muhvasiga alohida e'tibor beriladi. Hali biz shunaqa narsalar o'tamiz. Inshaalloh nasib bo'lsa, iboralar o'tamiz hali. Ya'ni maqollar, so'qtamlar o'tamiz. Bizani xuddi bosh ko'kka yetdi, shunaqa ma'no beradigan so'qtamlar ham o'tamiz nasib bo'lsa. Hozir esa bizga desert sifatida muhva beriladi. Chao, robot. Demak, koreys taomlari ekan bugungi muhvamiz. Ya'ni hangugu imshik, koreys taomlari. Hangugu imshiklarda mana shular bor. Bularning hech biri aynan o'zbek tili bormi, boshqa chet tili bormi, hech qanaqa tilga tarjima qilinmaydi. Biroq qanaqa deymiz, atoqli nomlar, ya'ni taom nomlari hisoblanadi. Shunchaki ularni rasmiga qaraymiz va nomlarini yodlab olsak bas. Ya'ni mana shu taom nomini aytsak, mana shu taom beriladi bizga, ya'ni Koreyaga misol uchun. Koreyadagi o'quvchilarimiz yoki inshaalloh Koreyaga boradigan o'quvchilarimiz mana shu taomni so'rasangiz, nomini aytib, mana shunaqa taom keltirib berishadi. Mana shuning uchun ham buni bilib qo'yish shart. Ya'ni bibimbap. Bu yerda asosan eng mashhur taomlar berilgan, ketma-ketlikda bibimbap. Xuddi mana shunaqa salatlar bo'ladi, bular taomlar. Kimchi tikki bu salat nomi, kimchi salatini bir turi, chikki bu ham tvinchang chikki, sho'rva tarzida buni ichiga manimcha cho'chqa go'shti ham solinadi. Shunaqa taom. Suntupushikki bu ham juda mashhur sho'rva hisoblanadi. Samketang bu esa tovuq sho'rva hisoblanadi. Koreyada yozning eng issiq poknal deyiladi. Yozning eng issiq 3 kuni mavjud, ya'ni o'sha letniy ob-havoda yozning eng qoq markaziga kelganda 3 kun juda issiq bo'ladigan kunda mana shu samketang juda xaridorbop taom hisoblanadi. Issiqni yengish uchun ichiladi, iste'mol qilinadi deyiladi. Pulkogi juda mashhur taom hisoblanadi. Kalbi bu go'shtdan iborat taom, ya'ni o'sha qovurg'a go'shtlaridan. Keyingisi samgyupsal. Bu ham shunaqa go'shtli mahsulot, miyokkok sho'rva nomi bu tokkok. Bu ham bayramlarda ham juda ko'p foyda tayyorlanadi tokkok. Kalkokso bu ham sho'rva, mana razmda ko'rib turgan taomingiz, tatib iste'mol qilib ko'rmaganman. Nengmyon bu ham taom nomi, chapche salat ekan bular. Tokbukki buni ko'p eshitgan bo'lishingiz kerak, juda mashhur taom. Kimbap mana shu kimbap juda mashhur, hattoki biz o'zimiz ham vaqtida tayyorlab ko'rganmiz buni. Mahsulotlari anchagina kamyob hisoblanadi, hamma joydan topish qiyin O'zbekistonda. Koreyada esa juda oson, o'zingiz ham tayyorlasangiz bo'ladi. Unchalik sizdan katta anaqa harakat talab qilinmaydi, bemalol tayyorlab ko'rsangiz bo'ladi. Shaxsan o'zim ham tayyorlab ko'rganman, man ichidagi mahsulotlarni o'zgartirib ham tayyorlab ko'rganman kimbap. Tamaga keladigan bo'lsak, o'ziga yarasha ta'mlari bor, ichiga solinadigan mahsulotlari belgilangan va o'zingiz ham qo'shsangiz bo'ladi. Go'sht mahsulotlari, kolbasa, sir mahsulotlari solinadi. O'zining salatlari bor. Keyin
o'rash uchun foydalaniladi, ustiga o'riladigan anaqalari bor, yeyiladi u ham. Maxsus sotiladi, anchagina qimmat turadi bular. O'shanaqa taom hisoblanadi. Juda tayyorlanishi qiziq. O'shanaqa tayyorlab ko'rsangiz bo'ladi. Memorial materiallarini O'zbekistondan Toshkentga topib olsangiz bo'ladi. Hamma shaharlarda topsa bo'ladi menimcha. Va keyingisi Hangugui Shipsai Cho, ya'ni Koreyaning ovqatlanish madaniyati qanaqa ekan. Mana shuni albatta bilib olishingizlar. Va qayta-qayta tushuntirib beraman. Mana shu joyini hal bundan keyin ham ko'p o'tamiz. Qayta-qayta ko'rib yodlab olishga harakat qilasizlar. Juda kerak bu, juda kerak. Birinchisi, rasmni ko'rdingiz, tasavvur qiling, bular inkor shakllari. Hammasi inkor holatlar, nima qilmaslik kerak? O'shlarni sizga tushuntirib bermoqchi. O'rin poda monjo, su chorol tilji manayo, anayo. Ya'ni yoshi kattaga nisbatan oldinroq ovqatlanish davomidagi tamoyildagi tojik bormi o'sha instrumentni olish mumkin emas. Ya'ni o'tiribsiz, yoningizdagi yoshi kattaga nisbatan oldinroq, undan oldin taomni yeyishni boshlamaslik kerak bo'ladi. O'zbeklarda ham bor bu albatta, menimcha. O'sha qoshiqni olmaslik kerak degan ma'noni berdi. Qirtil tilgum mokchi anayo, ya'ni shunaqa qoida bor. Madaniyat koreyslarda taom yeyotgan taomingizni idishini ko'tarib ovqatlanish mumkin emas. Misol uchun qanaqadir stol atrofida o'tiribsizmi, qayerda o'tiribsiz, yeyotgan ovqatingizni qosasi bormi, tarelkasi uni ko'tarib yeyish mumkin emas. Faqat o'sha stol yoki partalar ustida turadi, o'sha joydan to'g'ridan to'g'ri yeyish kerak. O'rin podam monjo charezo ironaji anayo. Ya'ni ovqatlanib bo'lgandan keyin siz to'ydingizmi, yo'qmi, ovqatlanib bo'ldingizmi, o'zingizdan yoshi kattaga nisbatan oldinroq dasturxonni tark etishingiz mumkin emas. Qachonki yoshi kattalar ruxsat beradi yoki ular turadi, undan keyin to'yishingiz mumkin. Mana shunaqa holatlar qisqacha berilgan. Albatta, bugungi madaniyatimiz ham juda chiroyli, juda qiziqarli faktlarga asoslangan bo'ldi deb o'ylayman. Va albatta, o'shanaqa ma'no ham beradi. Albatta yodlab olishni tavsiya qilaman va talab ham qilib qolaman.